Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dayjesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 33 yilligi munosabati bilan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbar otryadi hududida jahon standartlari asosida barpo etilgan xalqaro to'siqlar yo'lagidan o'tish maydonchasi hamda zamonaviy sport zali foydalanishga topshirildi. Andijon viloyati sektor rahbarlari ishtirokida bo'lib o'tgan marosimda viloyat hokimi Shukrotbek Abdurahmonov so'z olib, fuqarolarning tinch va osuda yashashlarini tunu kun ta'minlashda kamarbasta bo'layotgan ichki ishlar organlari xodimlarining zahmatli mehnatlari alohida e'tirof etilib, barcha xodimlar mustaqilligimizning 33 yilligi bilan samimiy tabriklandi. Shundan so'ng Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbar otryadi xodimlari tomonidan ko'rgazmali tarzda xalqaro to'siqlar yo'lagidan o'tish shartlari bajarildi. Shuni e'tirof etish kerakki, o'tgan 2023 yilda Birlashgan Arab Amirliklarining Dubay shahrida dunyo maxsus bo'linmalari o'rtasida o'tkazilgan xalqaro to'siqlar yo'lagidan o'tish musobaqasida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbar otryadi maxsus bo'linmasi ham qatnashib, faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Quvonarlisi ushbu g'alabaga Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbar otryadi xodimlari ham o'zining munosib hissasini qo'shishdi. Tadbir davomida xodimlarning sport mashg'ulotlari bilan doimiy ravishda shug'ullanib, jismoniy chiniqishlari uchun yangitdan zamonaviy ko'rinishga keltirilgan sport zalidagi barcha shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishildi. Bundan tashqari sektor rahbarlari hamda tashrif buyurgan boshqa mutasaddilar e'tiboriga yuzaga kelishi mumkin bo'lgan xavf-xatarlarga o'z vaqtida qarshilik ko'rsatish hamda barham berish maqsadida maxsus rejaga asosan ko'rgazmali chiqishlar namoyish etildi. Darhaqiqat jahon standartlari asosida barpo etilgan ushbu xalqaro to'siqlar yo'lagidan o'tish maydonchasi hamda zamonaviy sport zali xodimlarning jismoniy va jangovar tayyorgarligini yanada oshirib, xalqimiz tinchligi va osoyishtaligini ta'minlash yo'lida xizmat qilishi shubhasizdir. Andijon shahridagi 1-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida bir bo'lsak yagona xalqimiz, birlashsak vatanimiz shiori ostida bo'lib o'tgan 1-qo'ng'iroq tadbirida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Ilhom Fayzullayev ishtirok etdi. Dastlab o'quvchilar va ularning ustozlari ijrosida davlatimiz madhiyasi ijro etilib, ta'til vaqtida turli sport musobaqalari hamda boshqa yo'nalishlarda o'tkazilgan ko'rik-tanlovlarda g'olib va sovrindor bo'lgan o'quvchilarga diplomlar tantanali ravishda topshirildi. Tadbir davomida o'quvchilar tomonidan turli ko'rgazmali chiqishlar, ijro etilgan kuy-navolar, 1-sinfga qadam qo'ygan bolajonlarning hayajonli she'rlari barchaga o'zining maktabga ilk bora tashrif buyurgan onlarini esiga solib, ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Shundan so'ng maktab uzra 1-qo'ng'iroq sadolari yangrab, barcha o'quvchilar sinfxonalariga yo'l oldilar. Ziyo maskaniga ilk qadam qo'ygan 1-sinf o'quvchilarga prezident sovg'alari topshirildi. Bolajonlarning prezident sovg'alarini olgan damlardagi quvonchini ta'riflashga so'z ojiz. Mustaqillik darslarida mamlakatimizda mustaqillik yillarida, xususan so'nggi yillarda ijtimoiy, siyosiy, huquqiy, iqtisodiy, ma'naviy, ma'rifiy, tashqi siyosat va xavfsizlikni ta'minlash borasida erishilgan yutuqlar, amalga oshirilgan ishlar mazmun mohiyati, ta'limdagi islohotlar, yoshlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan davlat siyosati va boshqa bir qator ko'rsatkichlar hamda erishilayotgan yutuqlar to'g'risida batafsil ma'lumotlar berib o'tildi. Shu fursatdan foydalanib, yurtimizdagi barcha umumta'lim maktablari o'quvchilariga boshlangan yangi o'quv yilida ulkan marralarni zabt etishlarini tilab qolamiz.
Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan otalab qolingan Andijon shahridagi 4-inchi son kasb hunari maktabida ham bir bo'lsak yagona xalqmiz, birlashsak vatanmiz shiorosida birinchi qo'ng'iroq tadbiri bo'lib o'tdi. Unda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov ishtirok etib, viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati, shaxsiy tarkibi, ko'p ming sonli faxriylarimiz nomidan mamlakatimizda keng nishonlangan mustaqilligimizning 33 yillik bayrami hamda barcha o'quvchilar intiqib kutayotgan yangi o'quv yili bilan samimiy muborakbod etdi. Shu bilan birgalikda kasb hunar maktabiga yangi qabul qilingan o'quvchilarni o'z ustida tinimsiz ishlab olgan bilimlarini kelajakda vatanimiz ravnaqi yo'lida safarbar etishlarida omad va zafarlar tilandi. Bir bo'lsak yagona xalqmiz, birlashsak vatanimiz shiorosida o'tkazilgan mustaqillik darslarida o'quvchilarga xalqimizning 33 yil davomida erishgan yutuqlari, prezidentimiz va hukumatimiz tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlarning mazmun mohiyati borasida atroflicha ma'lumotlar berildi. Shuningdek, mamlakatimizda mustaqillik yillarida, xususan so'nggi yillarda ijtimoiy, siyosiy, huquqiy, iqtisodiy, ma'naviy, ma'rifiy, tashqi siyosat va xavfsizlikni ta'minlash borasida erishilgan yutuqlar, amalga oshirilgan ishlar mazmun mohiyati, ta'limdagi islohotlar, yoshlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan davlat siyosati va boshqa bir qator ko'rsatkichlar va erishilayotgan yutuqlar to'g'risida ham batafsil tushunchalar yetkazildi. Shu fursatdan foydalanib 4-inchi son kasb hunar maktabi o'quvchilarini boshlangan yangi o'quv yili bilan tabriklab, vatanimiz ravnaqi yo'lida doimo halol mehnat qiladigan insonlar bo'lib ulg'ayishlarini tilab qolamiz. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2022 yil 22 sentyabr kungi ichki ishlar organlari xodimlarining xizmat, jangovar, jismoniy va axloqiy psixologik tayyorgarligini tashkillashtirish to'g'risidagi 383 son buyruq talablariga asosan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibiga haftaning har chorshanba kunlari belgilangan tartibda o'quv mashg'ulotlari o'tkazilib kelinmoqda. Xususan joriy yilning 4 sentyabr kuni boshqarma apparati shaxsiy tarkibi uchun saf tayyorgarlik mashg'ulotlari va jangovar qurollarning taktik texnik xususiyatlari yuzasidan amaliy o'quv mashg'ulotlari o'tkazildi. Tashkil etilayotgan mashg'ulotlarda O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari saf nizomi talablaridan kelib chiqib, xodimlar bilan safda turish va yurish, harbiycha salomlashish, ichki ishlar organlarida xizmat qilib kelayotgan har bir xodim o'zining shaxsiy intizomi hamda xizmat kiyimini ozoda kiyishi bilan namuna bo'lishi kerakligi hamda jangovar qurollarning taktik texnik xususiyatlari bo'yicha to'liq tushunchalar berildi. Aytib o'tish joizki, o'tkazilayotgan bu kabi o'quv mashg'ulotlaridan ko'zlangan asosiy maqsad xodimlarning jismoniy va jangovar tayyorgarliklarini yanada oshirish hamda har qanday vaziyatda ham xizmatga shay turishlarini ta'minlashdan iboratdir. O'quv mashg'ulotlari davom ettirilmoqda. Eng avvalo fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarda nizolashayotgan oilalarning ro'yxatlari mahalla profilaktika inspektorlariga taqdim etilmoqda. So'ngra profilaktika inspektorlari, xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlar, mutasaddi idora hamda tashkilotlar bilan hamkorlikda ularning yashash xonadonlariga kirilib, nizolarga barham berish, ajrim yoqasida turgan oilalarni yarashtirish choralari ko'rilmoqda. Mol-mulk, meros masalasida huquqiy tushunchalar berilyapti. Shuningdek, g'ayri-ijtimoiy hayot kechirayotgan xotin-qizlarni aniqlash maqsadida tungi reydlar o'tkazilmoqda. Farzandini yolg'iz o'zi tarbiyalayotgan shaxslar bilan olib borilayotgan profilaktik ishlar kuchaytirilyapti. Sog'liqni saqlash muassasalari hisobida turgan shaxslar tomonidan huquqbuzarliklar sodir etilishining oldini olish maqsadida ular bilan bevosita axborot almashish tizimi tashkil etildi. Ayollar daftariga kiritilgan, ishlash istagi boru munosib ish o'rni topolmayotgan xotin-qizlarning bandligini ta'minlash, mehnat sharoitlarini yaxshilash, oilaviy va xususiy tadbirkorlik, hunarmandchilikka keng jalb etish ishlari mutasaddi idoralar bilan hamkorlikda amalga oshirilmoqda. Qolaversa, tazyiq va zo'ravonlikka uchragan xotin-qizlarga himoya orderlari rasmiylashtirib berilyapti. Shuningdek, uzoq muddatga yashash joyidan chiqib ketgan va qaytib kelgan shaxslarning xonadonlariga borilib, ularning turmush sharoiti, oilaviy ahvolini o'rganish orqali muammolarni aniqlash hamda bartaraf etish bo'yicha amaliy yordam ko'rsatilmoqda. Bu kabi tadbirlar oilalar tinchligini ta'minlashga, qolaversa mahallalarni xavfsiz hududga aylanishiga yordam beradi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.